Assalomu alaykum aziz o'quvchilar, hurmatli ota-onalar. O'qish darsiga tayyormisiz? O'qish darsligingiz, o'quv qurollaringiz taxt bo'lsa, diqqatingizni ekranga qarating. Bolajonlar, bugungi siz bilan tanishadigan yangi mavzuyimizning nomi Sulton Mahmud va Beruniy. Nizomiy Aruziy Samarqandiy qalamlarga mansub ekan. Demak, bolajonlar, biz sizlar bilan alloma ajdodlarimiz haqidagi bo'limni davom ettiramiz va bugungi qahramonimiz Abu Rayhon Beruniy haqida ekan. Bolajonlar, yangi mavzuni boshlashdan avval bizga berilgan mustaqil topshiriqni mustahkamlab olamiz. Diqqat qiling. Quyidagi topshiriqlar sizga berilgan edi. Bosqinchilar Xorazmga nima maqsadda yurish qildilar? Demak, bu qaysi mavzuga tegishli savol? Esingizga tushdimi? Bolajonlar, bu savol Najmiddin Kubro haqidagi rivoyatga tegishli, to'g'rimi? Siz rivoyatni o'qib, uni mazmunini oila a'zolaringizga qayta hikoya qilib berdingizmi? Najmiddin Kubroning qahramonliklarini ukalaringizga, uydagilarga so'zlab berdingizmi? Juda ham yaxshi, barakalla. Demak, ularni qanday vatanparvar bo'lganlarini va qay tarzda shahid bo'lganlari haqida bilib oldingiz. Ana endi savollarga javoblaringizni tekshirib ko'ring. Bosqinchilarning niyati bu go'zal yurtga o'zlari hukmron bo'lib, uni xalqini qul qilib sotish edi. Demak, biz bu haqda gaplashdik, to'g'rimi? Qullar kimlar? Ular qanday hayot kechiradilar? Siz yaxshi tushunchaga ega bo'lib oldingiz. Keyingi topshiriq. Dushman Shayx Najmiddin Kubroga qanday maktub yo'lladi? Matnni shu joyini esga olamiz. Yodingizda bo'lsa, Xorazmning avliyo ulug' odamlari bor. Ularni dilini og'ritib, ularni elini egallab bo'lmaydi deganda, bosqinchilar, ya'ni mo'g'ullar shohi Najmiddin Kubroga quyidagi tarzda maktub yo'lladi. Bu maktubning mazmuni qanday edi? Siz maktubning mazmunini daftaringizga ko'chirishingiz kerak edi. Yozib tayyorladingizmi? Qani keling, javoblaringizni ekran orqali yana bir bora tekshirib oling. Maktub tayyorlang. Chopar yuboring. Shayx hazratlari biz tomonga o'tsinlar. Shayx hazratlari, sizga bo'lgan kamol ehtiromimiz haqqi, oilangiz va yana 10 kishi birla biz tarafga o'ting. Farog'atda, osuda umr ko'rursiz, deb yozilgan edi. Hikoyani davom etsingizdami? Shayx Najmiddin Kubro bu shartga, taklifga rozi bo'ldilarmi? Albatta yo'q. Topshiriqlarni bajarishda davom etamiz. Bolajonlar, shayx dushman taklifini nima uchun rad etadi? Mening yaqinlarim 1000 kishidan ham ko'p erur. Butun xalq mening yaqinlarimdir. Demak, xalqimni, yurtimni, Xorazmni so'nggi qatri qonim qolguncha himoya qilaman dedilar. 4-chi kunning tongi otmabdi. El u yurtning oromi yo'q, yotmabdi. Quyosh hali boshini ko'tarmay turib, dushman qal'a ichiga ot surib kiribdi. Kimning qo'lida tayoq, kimning qo'lida o'roq dushmanga hamla qilishibdi. Shayx Najmiddin Kubro ham qonli jangga kiribdilar. Bolajonlar, biz rivoyatni matni orqali jang qanday tarzda tugaganini ham bilib oldik, to'g'rimi? Ana endi yangi mavzuni boshlaymiz. Demak, bugungi mavzuyimiz Sulton Mahmud va Beruniy haqida ekan. Matn bilan tanishishdan avval sizlarga Abu Rayhon Beruniy haqida qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchiman. O'rta asrlarning buyuk qomusiy olimi Abu Rayhon Muhammad ibn Ahmad al-Beruniy 973 yili Xorazmning qadimgi poytaxti Kot shahrida tavallud topdi. U yoshlik va o'spirinlik yillarini o'z vatanida o'tkazib, o'sha yerda turli ilmlarni o'rgandi va olim sifatida shakllandi. U ona tilidan tashqari arab, sug'di, fors, keyinchalik
Hindistonda sanskrit tilini o'rganadi. Bu esa Beruniyga mazkur tillardagi asarlar bilan chuqur tanishishga imkoniyat yaratadi. Ana endi bolajonlar, darsligingizga e'tiboringizni qarating yoki ekrandan ham kuzatishingiz mumkin. O'quvchilar, matnni kuzatish davomida notanish so'zlarni belgilab borishni unutmang. Bir kuni Sultan Mahmud G'aznada Ming Chinor bog'idagi qasrining boloxonasida vazirlar, olimlar, shoirlar bilan o'tirib, birdan Abu Rayhon Beruniyga nazari tushibdi va uni imtihon qilmoqchi bo'libdi. Qani aytchi, munajjim, debdi u Abu Rayhonga murojaat qilib. Men shu boloxona to'rt eshigining qaysi biri orqali tashqariga chiqishim mumkin? Fikringni qog'ozga yoz va shu yerdagilardan birontasiga, hatto o'zingga ham ko'rsatmay, men o'tirgan ko'rpachaning qatiga qistirib qo'y. Abu Rayhon usturlobni qo'liga oldi. Bo'r va taxtacha keltirishni buyurdi. So'ng oftobning balandligini o'lchadi. Jadval tuzdi. Biroz o'ylanib turib, bir parça qog'ozga allanimalarni yozdi va uni to'rt buklab sulton aytgan joyga yashirdi. "Topdingmi?" deb so'radi sulton. "Topdim," dedi Abu Rayhon qo'l qovushtirib. Sulton qog'ozga tegmadi. Ustalarni chaqirtirib, boloxonaning kunchiqar tarafidagi devordan eshik ochirishlarini buyurdi. So'ng o'sha eshikdan tashqariga chiqdi. Hayal o'tmay qaytib kirdi. O'rniga o'tirgandan keyin ko'rpacha qatidagi qog'ozni olib o'qidi. Unda to'rt eshikning birontasidan ham tashqariga chiqmaydilar. Balki kunchiqar tarafdagi devordan yangi eshik ochtirib, o'shandan chiqadilar deb yozilgan ekan. Sulton xuni biyron bo'lib g'ulomni chaqirtirdi-da. Abu Rayhonni qasr tomiga olib chiqib, yerga uloqtiringlar deb amr qildi. Buyruq bajo etildi. Lekin shu voqeadan sal ilgari sultonning ko'rsatmasi bilan tortib qo'yilgan soyabon ustiga tushdi. Shuning uchun ham biron yeri lat yemadi. Sultonning amri bilan uni yana boloxonaga olib chiqdilar. Sulton unga mug'ambirona boqib dedi. "Ey Abu Rayhon, buni ham oldindan bilganmiding?" "Ha, bilgan edim sultonim," deb javob qildi Abu Rayhon. "Buni nima bilan isbotlaysan?" Sulton unga o'qday tikildi. Abu Rayhon g'ulomni chaqirtirdi. U xo'jasining daftarini keltirib berdi. Olim uning orasidan bir varaqni yirtib olib, sultonga tutdi. Sulton qog'ozni o'qib ko'rib, hayron bo'ldi. Boshini quyi solib, sukutga ketdi. O'sha varaqda "Meni falon kuni, falon joyda balandlikdan yerga uloqtirib yuboradilar. Lekin biron yerim lat yemay, sog'u salomat qolaman" degan gaplar yozilgan ekan. Aziz bolajonlar, rivoyat sizga yoqdimi? Juda ham yaxshi. Demak, bu yerda Abu Rayhon Beruniyning zukkoligiga, bilimdonligiga qoyil qolmay iloji yo'q. To'g'rimi? Ana endi lug'at ishini boshlaymiz. Bolajonlar, daftaringizga sizga notanish bo'lgan so'zlarni va ularni ma'nosini yozib borishni unutmang. Boloxona imoratning ikkinchi qavati va shu ikkinchi qavatdagi xona. Xuni biyron, jahli chiqqan. Nazari tushibdi. Ko'zi nigohi tushibdi. Ustur lobni, o'lchov asbobini. O'qday tikildi. To'g'ri, tik tikildi.
E'tibor bering bolajonlar, ekranda rivoyatda aytib o'tilgan usturlob asbobi. Demak, uning millari ham bor, diqqat qiling. Bu balandlik uzunliklarini o'lchashda olimlar tomonidan ishlatib borilgan asbobning nomi. Bolajonlar, navbatdagi topshiriqqa diqqatingizni qarating. Sultan Mahmud G'aznadagi qasrning boloxonasida o'tirib, birdan ko'zi kimga tushdi? E'tibor bering, ekranda 3ta faylasuf olim allomalarimiz, bobokalonlarimiz aks etgan. Al-Xorazmiyga, Abu Rayhon Biruniyga, Abu Ali ibn Sinoga. Demak, Sultan Mahmudning nigohi kimga tushibdi? Topdingizmi? Demak, qaysi birlariga? Abu Rayhon Biruniyga tushibdi. Navbatdagi savol. Abu Rayhon usturlobni qo'lga olib, nimani keltirishlarini buyurdi. Demak, biz usturlob asbobini rasmini ekranda ko'rdik, to'g'rimi? Bor va taxtani olib kelishlarini buyurdi, kitob va qalamni olib kelishlarini buyurdi, qog'oz va ruchkani olib kelishlarini buyurdi. Demak, qaysi javob to'g'ri bolajonlar? Topdingiz, barakalla. Abu Rayhon bor va taxtacha olib kelishlarini buyurdi. Navbatdagi topshiriq. Bolajonlar, quyidagi topshiriqda 3ta gap berilgan va 3ta kalit so'zlar berilgan. Yashiringan so'zlarni o'z joyiga qo'yishingiz kerak. O'ylab ko'ring va to'g'ri javoblarni belgilang. So'ngra esa sizlar bilan to'g'ri javoblaringizni tekshirib ko'ramiz. Topdingizmi bolajonlar? Demak, birinchi so'z Abu Rayhon javobi qaysi gapga tegishli ekan? Topdingiz, to'g'rimi? Demak, Abu Rayhon javobi 3-chi gapga tegishli ekan. Munajjim so'zichi? To'g'ri topdingiz, 1-chi gapga tegishli va so'nggi sulton so'zi 2-chi gapga tegishli ekan. Ana endi gaplarni o'qiymiz. Qani aytchi, munajjim? 2-chi gap: "Topdingmi?" deb so'radi sulton. Va 3-chi gap: Abu Rayhon g'ulomini chaqirtirdi, ya'ni yordamchisini. Bolajonlar, topshiriq sizga tushunarli bo'ldimi? Juda ham yaxshi. Ana endi bolajonlar, o'tilgan mavzu bo'yicha sizlarga mustaqil bajarish uchun topshiriqni tushuntirib o'taman. Ekranga diqqat qiling. Birinchi savol. Sultan Mahmud Abu Rayhonning bilimdorligini qanday qilib sinab ko'rdi? Demak, siz matnni o'qib, undan to'g'ri javobni topib, daftaringizga yozib qo'ying. Ikkinchi savol. Matndan Biruniyning o'z taqdirini bashorat qilgan o'rinlarni qayta o'qing. U bunday donolikka qanday qilib erishgan deb o'ylaysiz? Demak, bu yerda o'z fikringizni bayon etishingiz kerak. Bolajonlar, bugungi Abu Rayhon Biruniy haqidagi rivoyat sizga yoqdimi? Juda ham yaxshi. Kelasi darslarimizda biz yana buyuk alloma bobokalonlarimiz haqida o'rganishni davom ettiramiz. Aziz o'quvchilar, bugungi darsimiz shu bilan nihoyasiga yetdi. Kelasi o'qish darsida uchrashguncha xayr, sog' va salomat bo'ling. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Navbatdagi darsimiz 4-sinflarda matematika darsi. Darsga tayyormisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Unday bo'lsa, o'quv qurollaringizni hozirlab, ekran qarshisiga yaqinroq joylashib oling. Bugun biz sizlar bilan tenglamalar yechishni mustahkamlab olamiz. Siz o'tilayotgan darslarimiz orqali tenglamalar yechish tartibi va usullari haqida yaxshiroq bilimga ega bo'ldingiz. Bugun esa ana shu bilimlarimizni mustahkamlab olamiz. Undan avval esa berilgan mustaqil topshiriqni tekshirib olamiz. Darslikdagi 5-chi topshiriq. Noma'lum son bilan 14 ning bo'linmasidan 6045 ni ayirganimizda 5533. Ushbu tenglamani siz qanday bajardingiz? Bajarish tartibini diqqat bilan kuzating va yozganlaringiz bilan
tekshirib oling. Noma'lum son bo'lu 14 barobar 5533 qo'shuv 6045. Ushbu sonlar yig'indisi esa 11578. Va quyidagi ko'rinish, ya'ni sodda tenglamaga keltirib oldik. Bu yerda esa bo'linuvchi noma'lum. Buni topish uchun esa biz 11578 ni 14 ga ko'paytiramiz. Ushbu sonlar ko'paytmasi esa 162092. Va tekshirib olamiz. Tekshirish uchun noma'lum son o'rniga 162092 ni tekshiramiz. Va natija quyidagicha: 5533. 5533 teng 5533. İkinci tenglamamızni diqqat bilan kuzating. Ushbu tenglamamizda noma'lum sonimiz 79 ga teng ekan. Sizda ham aynan mana shunday javob bo'ldimi? Agar tenglamani to'g'ri bajargan bo'lsangiz, demak siz darslarni yaxshi o'zlashtirib bormoqdasiz. Agar qayerdadir xatolikka yo'l qo'ygan bo'lsangiz, albatta o'z vaqtida to'g'rilab olishingiz mumkin. Keyingi topshiriq 6-chi masala. Ushbu masalamiz benzin haqida edi. Demak, benzinlarni biz sisternada saqlar ekanmiz. Demak, 3ta sisterna va 3 sisternada esa jami 10427 litr benzin bor. Birinchi sisternada esa 45741 litr benzin bor. İkinci sisternada esa noma'lum. Birinchi sisternaga qaraganda 16961 litr kam. Va biz 3-chi sisternada necha litr benzin bor ekanligini topishimiz kerak edi. Siz ushbu masala yechimini qanday bajardingiz? Qisqa shartimiz ushbu ko'rinishda. Yechishda esa biz birinchi bo'lib ikkinchi sisternada qancha litr benzin bor ekanligini topishimiz kerak edi. Buning uchun biz 4574 dan 1696 ni ayiramiz va javob 2878 litr. Bu esa ikkinchi sisternadagi benzin. İkinci ishda esa biz 4574 ga 2878 ni qo'shamiz. Javob 7452 litr. Bu esa birinchi va ikkinchi sisternadagi birgalikda bo'lgan benzin. Uchinchi ishda esa biz jami 3 sisternadagi benzindan birinchi va ikkinchi sisternadagi benzinni ayirib olamiz. Buning uchun 10427 dan 7452 ni ayirsak 2975 litr. Bu esa 3-chi sisternadagi benzin. Javob 3-chi sisternada 2975 litr benzin bor ekan. Sizning ham masalangiz aynan mana shunday bo'ldimi? Javobingiz to'g'ri ekanmi? Unday bo'lsa, siz masalani to'g'ri bajargansiz. Endi darsimizni davom ettiramiz. Darslikdagi birinchi tenglama. 54 ko'paytiruv noma'lum son qo'shuv 960 barobar 3120. Ushbu tenglamamizda 2 amal ishtirok etgan. Ko'paytirish hamda qo'shish amali. Amallar tartibiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, birinchi bo'lib biz ko'paytirish amalini, so'ng esa qo'shish amalini bajarishimiz kerak. Ko'paytirishni amalga oshirishimiz uchun biz noma'lum sonni topib olamiz. Demak, 54 ko'paytiruv noma'lum sonni biz x bilan belgilab olamiz. Noma'lum son qo'shuv
960 barobar 3120. Bu yerda birinchi qo'shiluvchi noma'lum. Va albatta buni topish uchun 3120 dan 960 ni ayiramiz. Ushbu sonlar ayirmasi esa 2160 ga teng. Va biz sodda ko'rinishdagi tenglamaga keltirib oldik. Bunda birinchi ko'paytuvchi 54, ikkinchi ko'paytuvchimiz esa noma'lum. Buni topish uchun esa biz 2160 ni 54 ga bo'lishimiz kerak. Va ushbu sonlar bo'linmasi 40 ga teng. Noma'lum sonimiz 40 ga teng ekan. Endi tekshirib olamiz. 54 bilan 40 ning ko'paytmasiga 960 ni qo'ssak 3120. Demak, 3120 teng 3120. İkinci tenglamaga diqqatni qaratamiz. 7800 bo'lu noma'lum son bilan 7 ning ayirmasi barobar 78. Ushbu tenglamamizda ham ikkita amal ishtirok etgan. Bo'lish hamda ayirish. Agar ushbu tenglamamizda qovus ishtirok etmaganda, biz avval bo'lish amalini, so'ng esa ayirish amalini bajarishimiz kerak. Ushbu tenglamamiz qovusli tenglama bo'lganligi uchun birinchi bo'lib qovus ichi bajariladi. Lekin biz buni bajara olmaymiz, chunki ushbu ayirmalarning biri noma'lum, ya'ni noma'lum son ayiru 7. Biz buni x bilan belgilab olamiz. Ko'rib turibsizki, biz bo'luvchini topishimiz kerak. Bo'luvchini topish uchun esa nima qilamiz? 7800 ni 78 ga bo'lishimiz kerak. Ushbu sonlar bo'linmasi esa 100 ga teng. Ana endi sodda ko'rinishdagi tenglama ko'rinishiga keltirib oldik. Ushbu sodda ko'rinishdagi tenglamamizda noma'lum son ayiru 7 barobar 100. Buni topish uchun biz 100 ga 7 ni qo'shamiz. Va ushbu sonlar yig'indisi 107. Bundan ko'rinib turibdiki, noma'lum sonimiz 107. Tekshirib olamiz. 7800 bilan 107 va 7 ning ayirmasini bo'lamiz. Natija esa 78. 78 teng 78. Ushbu tenglamani mana shu ko'rinishda bajarishingiz kerak edi. Va biz bunga erishdik. Siz bilan birgalikda bajarib oldik. Tushundingizmi? Unday bo'lsa, darsimizni davom ettiramiz. Darslikdagi ikkinchi topshiriq. Tengsizliklar tuzing va ularni tekshiring. Birinchisini o'qib eshittiraman. 7020 va 90 sonlarning bo'linmasi 5030 va 4961 sonlari ayirmasidan katta. Biz qanday tengsizlik tuzishimiz mumkin? Buning uchun mana bu ko'rinishdagi tengsizlikni tuzib olamiz. Ya'ni 7020 bo'lu 90, 5030 ayiru 4961. Ushbu sonning bo'linmasi 78 va 5030 bilan 4961 ning ayirmasi esa 69. Ana endi taqqoslaymiz. Bundan ko'rinib turibdiki, 78 69 dan katta. Tushundingizmi? Unday bo'lsa, ikkinchi tengsizlikni o'zingiz mustaqil bajarishingiz kerak. 704 va 42 sonlari ko'paytmasi 26470 va 3704 sonlari yig'indisidan kichik. Hozir tushuntirganlarim asosida ushbu topshiriqni o'zingiz mustaqil bajarishga harakat qiling. Zukko o'quvchilarimiz allaqachon bajarib bo'lishdi, to'g'rimi? Endi tekshirib olamiz. 704 bilan 42 ning ko'paytmasi
ve 26470 bilan 3704 ning yig'indisini taqqoslaymiz. Ushbu sonlar qiymati esa 29568 hamda 30174. Ana endi taqqoslab olamiz. 29568 imiz 30174 dan kichik. Demak biz mana shu tartibda ushbu tengsizlik tuzdik va natijalarni taqqoslab ham oldik. Topshirig'imiz tushunarli bo'ldimi? Unday bo'lsa, darsimizni davom ettiramiz. Darslikdagi 3-chi topshiriq. Do'konga 1-chi kun 118 metr 60 santimetr. 2-chi kun 1-chi kundagidan 62 metr 70 santimetr kam. 3-chi kun esa 1-chi va 2-chi kunlari birgalikda keltirilganidan 84 metr 40 santimetr kam gazlama keltirildi. Do'konga shu 3 kun davomida hammasi bo'lib qancha gazlama keltirilgan? Ushbu masalamiz nima haqida ekan? Demak, masala mazmunidan ko'rinib turibdiki, masalamiz gazlamalar haqida. Gazlamalarimiz esa turli xil bo'ladi, to'g'rimi? Atlas, adras ko'rinishda hamda mana bunday ko'rinishlarda uchratish mumkin. Demak, do'konda 3 kun gazlama nima qilingan? Keltirilgan. Ya'ni 1-chi kun 118 metr 60 santimetr. 2-chi kun esa noma'lum lekin 1-chi kundagidan 62 metr 70 santimetr kam. 3-chi kun esa 1-chi va 2-chi kundagi gazlamalar qancha bo'lsa, shundan 84 metr 40 santimetr kam. Masalamiz nima haqida ekanligini bilib oldik va nimalar ma'lum, nimalar noma'lum va nimani topishimiz kerakligini ham bilib oldik. Endi bizning vazifamiz ushbu masala yechimini topish. Ushbu masala yechimini bajarish uchun biz metrda berilgan ifodalarni santimetrga aylantirib olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni 118 metr 60 santimetrimiz 11860 santimetr. 62 metr 70 santimetrimiz 6270 santimetr. 84 metr 40 santimetrimiz esa 8440 santimetr. Ana endi masalani yechishimiz mumkin. Birinchi ishda biz 11860 dan 6270 ni ayiramiz. Javob 5590 santimetr. Biz ushbu amalni bajarish orqali 2-chi kun qancha gazlama keltirilgani topib oldik. 2-chi ishda esa 11860 ga 5590 ni qo'shib olamiz. Natija 17450 santimetr. Bu esa 1-chi va 2-chi kundagi birgalikda keltirilgan gazlamalar. 3-chi ishda biz 17450 dan 8440 ni ayirib olamiz. Javob 9010 santimetr. Bu esa 3-chi kun uchun keltirilgan gazlamalar. 4-chi ishda biz 1-chi va 2-chi va 3-chi kundagi gazlamalarni qo'shamiz va bu orqali biz 3 kunda necha santimetr gazlama keltirilganini aniqlashimiz mumkin. Demak, 3-chi kunda 26460 santimetr gazlama keltirilgan. Biz ushbu santimetrda ifodalanganini metr va santimetrlarda ifodalab olamiz. Ya'ni 26460 santimetrimiz 264 metr 60 santimetr. Javob esa do'konga 264 metr 60 santimetr gazlama keltirilgan. O'ylaymanki, ushbu masala yechimini bajarishda mendan ham avval bajargan o'quvchilarimiz bo'lsa kerak. To'g'rimi?
Unday bo'lsa, juda ham yaxshi. Ana endi darsimizni davom ettiramiz. Diqqat bilan 4-topshiriqni kuzatamiz. Uchlaridan biri A nuqta bo'lgan ko'p burchaklarni ayting. Demak, sizga ushbu ko'rinishdagi shakl berilgan. A nuqtamiz esa alohida rangda berilgan. Sizning vazifangiz esa A nuqta bo'lgan ko'p burchaklarni aytishingiz kerak bo'ladi. Siz ushbu topshiriqni bajarishingiz osonroq bo'lishi uchun men sizlarga yordam beraman. Sizning vazifangiz esa diqqat bilan kuzatish va eslab qolish. Tayyormisiz? Unday bo'lsa, boshladik. Demak, A, B, C, D to'rt burchak. Keyingisi esa A, B, C uch burchak. Keyingisi A, C, D uch burchagimiz. Keyingisi A, B, D uch burchagimiz. Keyingisi esa A, B, O uch burchagimiz. Demak, ushbu shaklimizda hozir sizga namoyish etib o'tganimdek, turli xil ko'p burchaklarni aniqlash mumkin ekan. Uni yozishga ulgurdingizmi? Unday bo'lsa, juda ham yaxshi. Darsimiz so'ngida sizlarga mustaqil topshiriq bersam. Darslikdagi 5-chi hamda 6-chi topshiriqlar. O'ylaymanki, ushbu berilgan mustaqil topshiriqlarni bajarishda siz aslo qiynalmaysiz. To'g'rimi? Chunki shunga o'xshash topshiriqlarni biz sizlar bilan darslarimiz davomida va avvalgi darslarimizda bir necha marotaba bajarganmiz. Demak, ushbu topshiriqlarni o'zingiz mustaqil bajarishingiz kerak bo'ladi. Mana aziz o'quvchilar, shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan keyingi efir orqali ko'rishguncha xayrlashamiz. Xayr, salomat bo'ling. Hello and welcome to the Kids English 4th grade. How are you today? Are you okay? I hope so. Everything is fine. Great. Let's start our lesson. Shopping, let's go shopping, you and me. Let's go shopping, let's go shopping, let's go shopping, you and me. The pet shop. Here we go. The hardware store. Here we go. The convenience store. Shopping, you and me. Let's go shopping, let's go shopping, let's go shopping, you and me. Let's go shopping, let's go shopping, let's go shopping, you and me. The drugstore. Here we go. The department store. Here we go. The jewelry store. Here we go. Let's go shopping. Our today's lesson is called Project. So in the beginning of our lesson, let's prepare for presentation. Aziz o'quvchilar, bugungi darsimizda biz siz bilan loyiha mashqini bajaramiz, ya'ni o'zimiz yashab turgan ko'chamiz haqida va mana shu ko'chamizda nimalar joylashgan va qayerda joylashganligi haqida siz bilan taqdimot tayyorlashimiz kerak bo'ladi. Mana bu taqdimot tayyorlash uchun keling bir nechta mashqlarni takrorlab olamiz va keyin birgalashib taqdimotimizni bajaramiz. Tayyormisiz? Are you ready? Let's start. So in this exercise, you have to look, listen, and repeat. So where is it? Yes, this is the supermarket. So where is it? This is the school. And picture three, where is it? This is the bookshop. Where is it? This is the hospital. Where is it? This is the flower shop. Where is it? And this is the toy shop. So, what is it? Yes, this is the road, or we can say this is the street. So, what is the flower shop? The flower shop is in front of the school. And what is the playground? Look, there is the playground. Yes, it is behind the school. Do you remember? Esingizga tushdimi? Barakalla.
So, in this exercise, let's play preposition game. Here we can see prepositions like opposite, between, next to, in front of, and behind. Az o'quvchilar, mana bu mashqimizda sizga predloglar yoki bo'lmasa so'zlar berilgan, bular qarama-qarshi, orasida, oldida, to'g'risida yoki bo'lmasa orqasida. Keling, rasmga qarab, mana shu predloglarni qo'yib, gaplarni tuzishga harakat qilamiz. So, in this example 1, where is the supermarket? Yes, the supermarket is opposite the hospital. You see, it is opposite. 2. So, where is the school? Yes, the school is between the supermarket and the bookshop. 3. Where is the bookshop? So, it is next to the school. Or you can say, the bookshop is next to school. Where is the toy shop? The toy shop is in front of the bookshop. Where is the playground? The playground is behind the school. And now, in exercise 1C, look, listen, and draw. You have to say, where is the bookshop? Where is the bookshop? Go straight, stop at the park, turn left. The bookshop is opposite the school. Thank you. So, where is the bookshop? First of all, you have to go straight, stop, turn left, and it is opposite the school. Do you remember? Eslab oldingizmi? Albatta siz mana bu mashqlarni o'tgan darslarda eshitib ko'rgansiz. Barakalla. So, exercise 1D. Play, where can I buy? So, where can I buy fruits or vegetables? Yes, you can buy it at the supermarket. 2. Where can I buy books? Yes, you're right. You can buy them at the bookshop. 3. Where can I buy flowers? You can buy flowers at the flower shop. 4. Where can I buy model cars? You can buy model cars at the toy store. Do you remember? Or you can say at the toy shop. So, in this exercise, let's revise your vocabulary. Az o'quvchilar, keling mana bu mashqimizda yana bir bor lug'atimizni tekshirib olishga harakat qilamiz. Where can I buy sharpeners? Supermarket, bookshop, or toy shop? Do you remember? Yes, you're right. We can buy sharpeners at the bookshop. 2. Where can I buy fruits and vegetables? Supermarket, bookshop, or toy shop? Yes, you're right. You can buy them at the supermarket. 3. Where can I buy model cars? At the supermarket, bookshop, or toy shop? Yes, you're right. You can buy them at the toy shop. 4. Where can I buy tulips? Supermarket, bookshop, or flower shop? Yes, you're right. You can buy them at the flower shop. Eslab oldingizmi? Well done. Now, let's ready to the class presentation. So, are you ready? Let's start it. We live in Green Garden Street. Az o'quvchilar, demak birinchi gapimiz, biz Green Garden ko'chasida yashaymiz. There are a lot of shops and trees in our street. Bizning ko'chamizda ko'p do'konlar va daraxtlar bor. Mana masalan, shunday chizib olishingiz mumkin bo'ladi. There is a big supermarket next to the park. Ya'ni parkning yonida katta supermarket bor. You see? There is the park. The bookshop is between the supermarket and the flower shop. You see? The bookshop is between the flower shop and the supermarket. There are beautiful flowers in front of the flower shop. Mana ko'rib turganingizda bu yerda hozir biz taqdimotimizni yasadik. Siz ham sinfingizda
guruh bo'lib ishlab, biror bir o'zingiz yaxshi ko'rgan joyni tanlashingiz yoki bo'lmasa o'zingiz yashab turgan joyingizni guruh bo'lib ishlab, mana shu holatda bajarib, chizib, taqdimot qilib berishingiz mumkin bo'ladi. Keling yana bir bor o'qiymiz. We live in Green Garden Street. There are a lot of shops and trees in our street. There is a big supermarket next to the park. The bookshop is between the supermarket and the flower shop. There are beautiful flowers in front of the flower shop. And this is the end of our lesson. And I hope today you have learned how to make presentation about your street. See you next time. Bye. Guten Tag, meine kleinen Freunde. Ich bin sehr froh, Sie wiederzusehen. Wie geht's euch? Ist alles okay? Wenn Sie ja antworten, beginnen wir heutige Stunde. Assalamu alaikum, ekran karşısındaki bir-birden zukko ve konak okuçular. Sizler bilen yana nemis tili dersi de efir orkali koşup durganımdan, bahoyat da xursanman. Keyfiyatlaringiz qalay? Alo derecede mi? Gelinler, bugünkü dersimizni başlayımız. Wir beginnen Deutsch Unterricht für 4. Klasse. Das Thema der Stunde heißt Projektarbeit. Bugün sizler bilen hamma o'tilgan mavzularni birin-ketin takrorlaymiz. Wir haben immer ein Plan, der Plan besteht aus folgenden Punkten. Zuerst wiederholen wir die Wörter, dann lesen wir den Text, dann wiederholen wir die Übungen. Aziz o'quvchilar, darsimizni quyidagidek tarzda olib boramiz. Ya'ni bugun sizler bilen barcha o'tilgan darslardagi bilimingizni tekshirib olamiz. Sizler bilen matn o'qiymiz va darsimiz davomida mashqlarni takrorlaymiz. Ya, natürlich prüfen wir die Hausaufgabe. Birinchi navbatda sizler bilen uyga vazifani tekshirib olamiz. Die Hausaufgabe war. Sagen Sie bitte, was kostet das? Aziz o'quvchilar, sizler quyidagi berilgan predmetlardan ularning narxi qanday ekanligini topishingiz kerak edi. Haben Sie gefunden? Jetzt prüfen wir. Was kostet das Buch? Das Buch kostet 6 Euro. Was kostet der Ball? Der Ball kostet 7 Euro. Und was kostet die Uhr? Die Uhr kostet 12 Euro. Aziz o'quvchilar, siz ham ushbu topshiriqni bajardingizmi? Sehr schön. Wir gehen weiter. Übung 1a. Hört den Dialog. Kelinglar, sizlar bilan dialogni takrorlaymiz. Va yodingizda bo'lsa, yangi so'zlarni takrorlab olamiz. Uta. Hallo Barno. Wohin gehst du? Salom Barno. Sen qayerga ketyapsan? Barno antwortet. Hallo Uta. Ich gehe auf den Markt. Men bozorga boryapman. Uta, warum auf den Markt? Nima uchun bozorga? Barno antwortet. Auf dem Markt gibt es immer frisches Obst und frische Gemüse. Bozorda doimo yangi meva va sabzavotlar bor. Uta, was kaufst du dort? U yerda nima xarid qilmoqchisan? Barno, ich habe ein Einkaufszettel. Menda xaridlar ro'yxati bor. Sie liest den Einkaufszettel durch. U xaridlar ro'yxatiga qaradi va aytdi. Ich soll ein Kilo Äpfel, eine Zitrone, zwei Bananen und 500 Gramm Birnen kaufen. Men 1 kilo olma, 1 dona limon, 2 dona banan va yarim kilo nok sotib olmoqchiman. Uta, na gut, auf Wiedersehen. Aziz o'quvchilar, ko'rib turganingizdek, biz ham o'rtog'imiz bilan bozorga ketayotganimizda xuddi shunday suhbat qilishimiz mumkin. Siz esa xaridlar ro'yxatida barcha mahsulotlarni nemis tilida yozishga harakat qilib ko'ring. Jetzt wiederholen wir die Wörter. Kelinglar, so'zlarni takrorlab olamiz. Der Supermarkt. Supermarket. Die Kasse. Kasse. Die Kassiererin. Die Kassiererin. Kassada xaridlar ro'yxatini sotuvchi ayol. Die Kunden. Xaridor. Die Tüte.
idiş, yani qadoq, das, di, xan, taşı, qol, sumkası, der, einkaufswagen, xarit aravachası, der, einkaufszettel, xarit ruhatı, der, einkaufskorb, xarit savachası, di, fleischtheke, go'shtli mahsulotlar saqlanadigan muzlatgich, di, fishtheke, baliq mahsulotlari saqlanadigan muzlatgich va kezitheke, pishloq mahsulotlari saqlanadigan muzlatgich. Das Getränk oder die Getränke, ichimlik yoki ichimliklar. Das Gemüse und das Obst, meva va sabzavotlar. Die Süßigkeit va shirinliklar. Aziz o'quvchilar, sizlar ham ushbu xarid uchun kerakli bo'ladigan so'zlarni yodlab oldingizmi? Haben Sie diese Wörter wiederholt? So'zlarni takrorlab oldingizmi? Sehr gut. Wir gehen weiter. Übung 2. Hör den Dialog und ergänz die Lücken mit unten angegebenen Wörtern. Aziz, was kostet ein Kilo Bananen? Verkäuferin, das macht 7000 Euro. Oh, das ist mir zu teuer. Was kostet eine Banane? Verkäuferin, 1000 Sum. Aziz, gut, dann geben Sie mir bitte 2 Banane. Was möchtest du noch? Aziz, ich möchte noch 1 Kilo Äpfel und 500 Gramm Birnen. Verkäuferin, das macht zusammen 7500 Sum. Aziz o'quvchilar, ushbu topshiriqni ham esingizga oldingizmi? Haben Sie erinnert? Sehr gut. Kelinglar, sizlar bilan juda ham qiziq bo'lgan mashq bajarib ko'ramiz. Jetzt machen wir noch eine interessante Übung. Wie viel kostet das? Bu yerda rasmlar, siz esa ularning narxini berilgan so'zlarga joylashtirib chiqishingiz kerak. Erste, die Bananen kosten. Banan nech pul ekan? Ja, richtig, die Bananen kostet 3 Euro. Bananning narxi 3 Euro. Der Fußball kostet 13 Euro. Das Monopoly-Spiel kostet 20 Euro. Monopoly oyuni 20 Euro turadi. Der Teddy Bear kostet. Teddy ayig'i nech pul turar ekan? Ha, albatta, die Teddy Bear kostet 12 Euro. Die Blume kosten 10 Euro. Gulning narxi esa 10 Euro. Die CD kostet 16 Euro. Va CD-ning narxi 16 Euro turadi. Am Ende sehen wir, das Auto kostet 18 Euro. Va mashinaning narxi 18 Euro turadi. Aziz o'quvchilar, sizlar ham bozorga borganingizda har bir mahsulotning narxini nemis tilida aytishga harakat qilib ko'ring. Bu esa sizga xorijiy tilni mukammal o'rganishda yordam beradi. Wiederholen wir die Wörter. Kelinglar, so'zlarni takrorlab olamiz. Esingizda bo'lsa, sizlar bilan mahsulotlar nomini darslarimiz davomida o'rgangan edik. Kelinglar, bilmingizni tekshirib ko'ramiz. Der Joghurt. Yogurt. Der Käse. Pishloq. Die Milch. Sut. Die Bonbons. Qand. Konfet. Die Banane. Banan. Der Saft. Sharbat. Das Brot, Non, die Kartoffelchips, kartoshkali chips, das Mineralwasser, Mineralsuvi, die Wurst, kalbasa, die Schokolade, Schokoladlar, der Quark, Tvarog. Esingizda bo'lsa, bu biz o'rgangan mahsulotlarning nomi.
va siz ularni yana bir bor takrorlab oldingiz. Das war alles für heute. Leider unsere Stunde kommt zu Ende. Aziz o'quvchilar, darsimizlardan iborat edi. O'ylaymanki, siz barcha topshiriqlarni a'lo darajada topshirdingiz. Keyingi nemis tili darslarida ko'rishguncha, sog' salomat bo'ling. Am Ende sagen wir auf Wiedersehen. Tschüss.